Ivan Sergeyevich Turgenev rus adabiyotining yirik namoyandalaridan biri, realizm o'qibining yetuk vakili, inson ruhiyati va ijtimoiy munosabatlarni chuqur tahlil qilgan yozuvchidir. Turgenev o'z ijodini she'rlar va hikoyalar bilan boshlagan bo'lsa-da, uni mashhur qilgan asarlar Ovchining estaliklari, Rudin, Dvoryanlar uyasi, Onalar va bolalar, Eshik oldidagi nonvoy qiz, Otalar va bolalar kabi romanlaridir. Bu asarlar orqali u 19-asr o'rtalaridagi Rossiya hayotini, dvoryanlar sinfining tanazzulini, yangi ziyolilar, raznocheniyetslarning paydo bo'lishini badiiy tahlil qiladi. Ayniqsa, Otalar va bolalar romanida Turgenev zamonasining eng dolzarb masalasini, avlodlar to'qnashuvini yoritadi. Asardagi Bazarov obrazi nihilist, ya'ni hech bir an'anani tan olmaydigan, faqat ilm-fanni qadrlaydigan yangi avlod vakilidir. U Arkadiy Kirsanovning do'sti bo'lib, birga uning otasi Nikolay Petrovichning uyiga boradi. Bazarovning keskin qarashlari Kirsanovlar oilasidagi eski qarashli kishilar bilan to'qnashadi. Pavel Petrovich bilan intellektual bahslar, sevgi masalasi, hayotga munosabat kabi mavzular orqali roman davom etadi. Bazarovning hayotida uni chindan larzaga solgan butunlay kutilmagan voqea Anna Adentsevaga nisbatan sevgi paydo bo'lishi. Bu uning har qanday hissiyot, bema'nilik degan qarashlariga zid bo'lib, ichki iztiroblarga sabab bo'ladi. Roman fojiali yakun bilan tugaydi. Bazarov xunuk holatdagi jarohat orqali sef yo'li bilan o'zini infeksiyalab qo'yadi va vafot etadi. Uning o'limi nihoyatda sokin va falsafiy tarzda tasvirlanadi. Xulosa qilib aytganda, Turgenev o'z asarlarida inson qadrini, erkinlik g'oyasini, axloqiy poklikni ulug'lagan. Uning asarlari bugun ham insoniyatni fikrlashga, hayot mohiyatini anglashga undaydi. Turgenev nafaqat rus adabiyotining, balki jahon adabiyotining ham bebaho siymosidir.